내쪽이랑 카메라 켜야지. Zakazga qarab qilib berilaveradi. O'zini brendini tushirib berish kerak bo'lsa-chi? Brendini tushirib berish kerak bo'lsa, u ham tushirib berilaveradi. Ha, kompressor komplektning ichiga kiradi. Ha, komplekt ichiga kiradi. Buni alohida qolipimiz bor, chekichimiz bor. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Farg'onadamiz. Azizlar, o'sha non yasab beradigan apparatlarimizni tayyorlanadigan sexiga yetib keldik. Narxlar v общем arzon, komplekt holatda. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston qayerdan so'rasanglar, 100 gramdan boshlab 1 kilogacha nonlarga moslab berishar ekan. Videoda oxirgacha tomosha qilsanglar, barchasini sizlarga akamiz bilan birgalikda tushuntirib o'tamiz. Telefon raqamlari ekranda bo'ladi. Bemalol bog'lanishingiz mumkin. Xo'sh akalar, videoni boshlashdan oldin like bosib qo'yishni unutmanglar va kanalimizga mehmon bo'lsanglar, o'ng tomonda qizil pachchasi tugmachasi bor, shuni bossanglar bizga obuna bo'lasizlar. Biz har kuni shunaqa foydali videolar yuklab boramiz. Obuna bo'lib qo'ysanglar, shunaqa videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Aka, boshladik bo'lsam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Satmayapsizmi? Rahmat, xudoga shukr. Mana bir yaqin bir 2 yil, 3 yildan beri non yasaydigan apparatlar o'zimiz ommalashib ketdi. Xuddi shunday. Uzun lentaligi ham bor, dumalog'i ham bor. Uni bundan nima farqi bor? Endi buni farqi asosan joyida egallamaslik edi. Hozirgi kunda 90% novoylarimiz arenada ishlashyapti, joy kichikligidan nima qilishadi. O'sha bu asosan joyida qisqa joyda joylashgani, keyin apparatni bu eng qulayligi, soddaligi. Tezda buzilmaydi, usta talab qilmaydi. O'zi ham o'rnata olaveradi, mobodo ham tuzata olaveradi novoylarimiz. Usta chaqirish shart emas. Keyin meni ko'zimga ko'ringani bitta odam ishlasa ham bo'lar ekanda, qo'yib turib, olsa ham bo'lar. Asosan bunda masalan 1-2 kishi, 3 kishi ishlaydigan oilaviy ishlaydigan novoylarimizga juda qulay. Shu taraflari bor. Keyin bu endi qanaqa tuzilgan bitta bir tushuntirib o'tsangiz. Endi tuzilishi buni temirmi anovlari? Ulari temir. Temirdan tayyorlangan. Shu temir ramaga terib chiqilgan. Bularimiz displar. Keyin motori ham bor. Motori bor, alohida kompressor bor, 50 talik. Ha, kompressor komplektning ichiga kiradi. Ha, komplektning ichiga kiradi. Buni alohida qolipimiz bor, chekichimiz bor. Hamma yo'g'i ichida. Mana sinib ketib qolmaydimi aka? Ya, bu juda baxvat narsa, tagida alohida qo'shilgan nimasi bor. Ha. Tushundi. Xullas, ishlash prinsip qanaqa bo'ladi? Yoqiladi. Yoqiladi. Bu yerda tezlikka qo'ysa bo'ladi. Tezlik. Mana silindr, nima? Silindrniki, bunisi chekichniki. Ha. Hammasini moslayveradi. Hammasini moslasa bo'laveradi. Yana bitta odam borib, ularga o'rnatib tushuntirib kelish hojati yo'q. Yo'q, masalan, yo'q, tushuntirishda bu dastavka qiladigan bo'lsak, dastavkamizni ichida olib borib, tushuntirib beraveramiz. Ha, u ham ichida, ha? Ichida. Dastavkamiz O'zbekiston bo'ylab bor. Bor-a? Hozir boshqa davlatlarga ham o'tkazib berasizlarmi? Boshqa davlatlarga ham o'tkazyapmiz, u kelishishga bog'liq. Masalan, dastavka xizmatini bersa, jo'natib yuboryapmiz. Ba'zilari kelyapti, dastavkani chiqarib yuborib, jo'natib pulini. Tushunarli. Xolos o'zi kelib, o'rganib olib kelsa ham bo'laveradi. Albatta, bo'laveradi. Bular nima? Chekichlarimiz uchun aniqlarimiz, qoliplarimiz? Bular qoliplarimiz, qoliplarimizda ham har xillari bor. Zakazga qarab qilib berilaveradi. Misol berilaveradi. O'zini brendini tushirib berish kerak bo'lsa-chi? Brendini tushirib berish kerak bo'lsa, u ham tushirib berilaveradi. Jo'natar bor. Bular ham qolplar ham uzoqqa yetadi, to'g'rimi? Ha, bu uzoq vaqt yetadi. Ehtiyot qilib ishlatsa bo'ldi buni. Hozir hammasi bir xilmi shunda hozir? Bular apparatlarimiz hammasi bir xil, bular hammasi zakazga qilingan. Ha, qayerlar ketyapti agar? Hozir nimaga Surxondaryo, Jizzax, ko'proq o'sha voha taraflarga ketyapti. Novoyxonalar ham ko'p. Novoyxona ham ko'p. Samarqand ham ko'p oladi-da. Ha, Samarqand. Keyin qarang aka, eng ko'p bo'lgan aktual bo'lgan savol, buni olganimizdan keyin novoylarga nonni narxiga qo'shilib ketib qolmaydimi? Yo'q, nonni narxiga qo'shilmaydi. Masalan, bu bunday odam ishchi kuchidan tejaydi. Ishchi kuchidan tejaydi. Masalan, bitta odam kuniga 200 mingga ishlasa, bu masalan ishni tezlagan, oborotni hisobiga 2-3 odamni ishini qilaveradi. Ishini qilaveradi. Ishchi kuchidan tejab, naborot arzonroq tushadi. Ham qulay, ham qulay. Keyin yana bunday narsa, eng yana ko'p kommentariyada, masalan, oldindan video qilib chiqarganimda ba'bir odamni qo'lidagi shirin chiqmaydi non deydi-da. Buni asosan endi buni xamirda tayyorlashadi, to'g'rimi mazasida? Ha, xamir tayyorlashda, masalan, xamirni apparatda qozonda tayyorlanadi o'zi, xamir apparatda.
da tayyorlangandan keyin bu faqat qolib bosib beradi. Masalan, chekichi ham xuddi shunday. Masalan, chekichni urganda bu apparat uradi xolos. Boshqa narsa yo'q. Bali mazasiga aralashmaydi. Yo'q, mazasiga hech qanday ta'siri yo'q. Chiroyli. Mana shunaqa. Xo'sh, 220 ga ishlaydi. 220 ga ishlaydi. Keyin kichkina bittalik apparatimiz ham bor agar. Bu xolaganlar bo'lsa. Bu arzonrog'idan xolaganlar uchun men. Ha, arzonrog'idan xolaganlar uchun keyin hali kamroq ish qiladiganlarga. Dastavkasi ham udobniy. Dastavkasi ham udobniy. Nech pullardan aka bu? Bu apparatimizni yo'lida qilib kelishtirib beramiz. Bunisini? Bo'lanisi. Bu apparatlarimiz 800 dollardan komplek. 800 dollardan dastavkasini alohida gaplashiladi. O'zbekiston bo'ylab, kelishilgan holatda dastavkasi qilinadi. Mana shunaqa yana qanaqa savollarimiz bor. Xohlagan nonga mosa beraverasiz. Xohlagan nonga razmeringa qarab 100 gramdan 1 kilogacha mosa beraverasiz. Zuvolaga mosla beriladi. Zakaz qilinganda qancha muddat ichida tayyorlab jo'natib berasiz? Zakaz qilinganda iloji boricha 2-3 kunda uzab ketsa 2-3 kunda bo'ladi. Endi yo'lda masofasiga ham bog'liqda. Agar biz masalan uzoqroqga chiqib ketib qolgan bo'lsak, aqa borib kelish nimalari bor. Tushunarli. Akalar telefon raqamlari ekranda bo'ladi, Telegramlar bor. Telegramlar bor. Ko'rasiz, WhatsApplardan, Tojikistondan ham ko'pchilik WhatsAppdan aloqaga chiqadi. Xullas, gaplashib kelishinglar, o'zingizlarning nonlaringizga moslatib olsanglar men tavsiya qilaman zo'r narsa, chunki sizlarni ishlarni tezlatib ham beradi, sifatda misol uchun bir xilda chiqarib bera oladi. Keyin ancha sizlar ekonomiya qilasiz. Naborot noningizga qo'shilmaydi, naborot sizlarga noningizlar arzonroqdan tushadi. Xo'p akalar, biz novoyxonaga keldik. Ishlashini biroz sizlarga bitta ko'rsatib bermoqchimiz. Bu o'sha birinchi yasagan apparatlardan ekan. Endi hozir yangilarini o'zingizlar bitta ko'rasizlar. Soatiga o'rtacha 400 ta, 500 ta yasab bera oladi. Siz ulgurishingizga qarab. Bu necha gramli non? Necha gramli xamir ekan aka? 480 gram. 480 gram. Katta-katta patirga o'xshagan bo'lar ekan, demak. Bittadan bu yerda olib turar ekanda. Shunaqa holatda bo'lar ekan. Kichkina, ya'ni nonlarga ham moslab berishadi, katta-katta nonlarga ham moslab berishadi. Bu sizni doningizni dizayniga qarab, hamda bu yerga o'zingizlarni logotipingizni ham tushirib berishadi. Xullas akalar, olib qo'yadigan joyi. Mana akalar, apparatimizda tayyorlangan nonlarni bu yerda pishib, tandirdan uzilish jarayoni ko'rib tursizlar. Masalan 480 gramli nonlar. Necha pul sotiladi aka bu nonlar? Necha pul sotiladi? 5000 so'mdan sotilar ekan. Xullas, sizni xohishingizga qarab aytib o'tdik-ku, xohlagan razmerda qilib berishaveradi. Ya'ni bu yerda asosan shunaqa 480 gramlikdan qilinchar ekan. Bu ya biz shogird. Bitta-bitta uzib ko'ryapmiz. Gap yo'q lekin. Oho, siz bir non uzmay ekan-da.